Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugun Bangladeshning jalsa solonasi boshlanmoqda. Shu safar ularning jalsasining oxirgi kuni men xitob qilmoqchi emas edim. Shuning uchun ular xutbaning o'zida jalsaga tegishli biroz so'zlab beringiz deb iltimos qildilar. Alloh taolaning marhamati bilan Bangladesh jamoati nihoyatda ixlosli jamoatdir. Bu mamlakat ham u yerdagi ahmadiylar jon qurbonliklari bergan mamlakatdir. U yerda taxminan 12-13 kishi shahid bo'lgan. Ular azob uqubatlarni boshdan kechirganlar va kechirmoqdalar. Biroq Alloh taolaning marhamati bilan Ahmadiyat, ya'ni haqiqiy islomga iymon va ishonch jihatidan o'ta mustahkamdirlar. Alloh taolo ularning iymoni va ishonchini doimo ziyoda qilaversin. Shuningdek, bugun Sierra Leone'da ham jalsa solona boshlanmoqda. Ular u yerdagi ob-havo hamda xavfsizlik bo'yicha ozgina tashvishlanar edilar. Ular jalsaning barakali bo'lishi uchun duoga iltimos qildilar. Alloh taolo bu jalsani ham barakali qilsin. Biz doimo esda tutmog'imiz kerakki, qaysi maqsad muddao uchun bu jalsalar o'tkaziladigan bo'lsa, o'sha maqsad muddao ruhini tushunib, unga erishadigan bo'lishimiz kerak. Bu jalsa solonalar dunyoning biron bir mamlakati, Bangladesh, Sierra Leone, Afrika yoki boshqa mamlakatlarda o'tkaziladi. Ularning maqsad muddaosi nima? Bu maqsadni Hazrat Masih Maud alayhissalom turli fursatlarda jalsaga iqtibosan bayon qilganlar. Hazrat Masih Maud alayhissalomning iqtiboslarini jalsaning ochilish paytida Bangladeshliklar ham, Sierra Leoneliklar ham eshitib olgan bo'lsalar kerak. Dunyodagi har bir ahmadiy bu maqsadni doimo o'z ko'z oldiga qo'yishi kerak. Zero bu maqsad faqat 3 kunga xos emas.
Aksincha, bu maqsad har bir Ahmadiyning to'liq hayotiga tegishli maqsaddir. Demak, ular bu maqsadlarni doimo ko'z oldilariga qo'yishlari kerak. Hazrat Masihi Maud alayhissalom shunday deb marhamat qilganlar: jalsaning bir maqsadi shuki, zohidlik va taqvo paydo bo'lsin. Endi bu vaqtinchalik narsa emas, doimo bo'lishi kerak bo'lgan narsa. So'ngra sizlarning jalsaga kelishingiz sizlarda Alloh taolo qo'rquvining haqiqiy idrokini paydo qilguvchi bo'lsin. Bu ham doimiy narsadir. Ya'ni qo'rqatadigan qo'rquv bo'lmay, balki o'z mahbubining norozilik xavfi bo'lsin. Jalsaga kelishlaringiz va uning ruhoniy atrof muhiti qalblaringizda bir-biringizga nisbatan yumshoqlik paydo qilguvchi bo'lsin hamda Alloh taolaning muhabbatini hosil qilish va sizlarni o'zaro muhabbatda oshirish sababchisi bo'lsin. O'zaro dunyo rashq qiladigan birodarchilik paydo bo'lsin. Shunday haqiqiy namunalar islomiy ta'limotning izhoridir. U zot alayhissalom bu narsaning zarurligini ham shunday sezdirdilar: menga ergashganlar xoksarlik va kamtarlik ko'rsatguvchi bo'lsinlar. Ular takabburlik va g'ururni o'z ichidan chiqarib tashlasinlar. Ular o'zlarining ruhoniy rivojlanishining oliy me'yorlariga erishib, islomning haqiqiy go'zal ta'limotini Ahmadiylar yashaydigan joylarda o'z vatandoshlariga tarqatsin. Agar qarshilik bo'lsa ham, u bizning ishlarimizni yo'qqa chiqara olmaydi. Biz targ'ibot ishlarini har bir joyda hikmat bilan davom ettirib turishimiz kerak. Va maqsadimiz ham ana shu. Bugun har bir joyda islom yomon otliq qilinmoqda. Musulmon davlatlarda ham musulmonning qoniga tashna. Musulmonlarning amallari islom ta'limotidan uzoqlashib ketgan. Shunday vaziyatda biz Ahmadiylar dunyoga islomning go'zal ta'limotini yetkazishimiz kerak. Buning uchun eng muhim narsa Alloh taolo bilan aloqa paydo qilishdir. Alloh taolo oldiga egilib duolar qilishimiz kerak. O'z ishlarimizga baraka uchun Alloh taoladan iltimos qilishimiz kerak. Shu bilan birgalikda go'zal axloqlarimizning amaliy namunalarini ham qoyim qilishimiz kerak. Toki dunyo ham agarda islom ta'limotiga muvofiq ibodatlarning oliy darajalarini ko'rish kerak bo'lsa, Ahmadiylarda ko'ringlar. Agar islom ta'limotiga yarasha odamlarning haq-huquqlarini ado etishlikni hamda go'zal axloqlarning yuqori darajalarini ko'rish kerak bo'lsa, Ahmadiylarda ko'ringlar deb tan olsin. Demak, bu jalsa Ahmadiylarni faqat 3 kun yig'ib diniy gaplarni aytib berish uchun o'tkazilmaydi. Aksincha, bu jalsa 3 kunga atrof muhitda yashab, o'z qalblarining zanglarini yuvish uchun o'tkaziladi. E'tiqod jihatidan bu yerdagi Ahmadiylar shubhasiz o'ta mustahkam. Men aytib o'tganimdek, Bangladeshlik Ahmadiylar o'z jonlarini ham qurbon qilganlar. Biroq islomning qayta tiklanish davrida Alloh taolo bizning har birimizdan o'z amaliy holatlarini
yuqori darajalarga ko'tarishni istaydi. Alloh taolo aytib bergan yo'l yo'riq bo'yicha namozlarga rioya qilinglar. O'z namozlaringizda namozlar ruhini qoyim qilishga harakat qilinglar. Bu haqda men o'tgan ikki xutbamda batafsil aytib berganman. Bandalarning haq-huquqlarini o'zingizning barcha salohiyatlaringiz bilan ado etinglar. Jalsaning maqsad muddaolaridan biri zikr qilingan zohidlik va taqvo paydo qilishdir. Taqvoni izohlab bir joyda Hazrat Masihi Maud alayhissalom shunday deb marhamat qiladilar. Taqvoning ma'nosi yomonlikning eng nozik yo'llaridan saqlanishdir. Biroq esda tutinglar, biror kishining men birovning mol mulkini tortib olmaganman, birovni to'namaganman, birovning haq huquqini toptamaganman, biror narsani o'g'irlamaganman, yomon ko'z bilan qaramayman va zino qilmayman. Shuning uchun men solih kishiman deb aytishigina faqat yaxshilik emas. Bunday yaxshilik orif kishi nazdida kulgiga loyiqdir. U yaxshilik bo'lmay, balki hazildir. Zero agar u kishi bu yomonliklarni, masalan, o'g'irlik qilsa yoki to'nasa jazolanadi. Demak, orif kishining nazdida bu yaxshilik ehtiromga loyiq emas. Aksincha haqiqiy yaxshilik shuki, u odam bolasiga xizmat qilsin va Alloh taolo yo'lida komillik, sidq hamda vafodorlik ko'rsatsin va uning yo'lida jonini ham qurbon qilishga tayyor bo'lsin. Shuning uchun innalloha ma'allazina taqaw vallazina hum muhsinun, ya'ni Alloh taolo yomonliklardan saqlanadigan va yaxshiliklarni qiladigan kishilar bilan birgadir deb aytilgan. U zot alayhissalom shunday deydilar: yaxshilab esda saqlanglar, solih amal qilmaguncha quruq yomonliklardan saqlanishning o'zi hech yaxshilik emas. Shunday ko'p kishilar bo'lsa kerakki, ular hech zino qilmaganlar, birovni o'ldirmaganlar, biror narsa o'g'irlamaganlar, to'namaganlar. Biroq bundan qat'iy nazar ular Alloh taolaning yo'lida hech qanday sidq va vafo namunalarini ko'rsatmaganlar. Ya'ni ular bunday jinoiy ishlarni qilmaganlar. Biroq Alloh taolaning yo'lida qandaydir maqtovga loyiq namunalarni ham ko'rsatmaganlar yoki odam bolasiga xizmat qilmaganlar ham. Demak, bu gaplarni taqdim etib, uni solih kishilarga qo'shadigan kishi johildir. Zero bular nomashru ishlardir. Kishi faqat ular bilan Alloh taolaning avliyolariga qo'shila olmaydi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: buzuq ishlarni qiluvchi, o'g'ri, xiyonat qiluvchi, poraxo'r kishi Alloh taolaning sunnatiga muvofiq shu yerda jazolanadi. Ya'ni bu dunyoda jazolanadi. U jazolanmaguncha o'lmaydi. Umuman biror vosita orqali jazolanib oladi. Esda tutinglar, faqat shu narsa yaxshilik deb atalmaydi. U zot alayhissalom yana shunday deydilar: taqvo oddiy darajadir. Uning misoli xuddi bir idishga o'xshaydi. U idish yaxshiroq tozalansin,
toki unga eng yaxshi shirin taom tortilsin. Endi agar biron bir idish yaxshilab tozalanib qo'yilsa, biroq unda taom tortilmasa, nima bundan qorin to'ydiriladimi? Aslo hech ham. Nima bo'sh idish bilan qorin to'yg'azib bo'ladimi? Agar taomsiz bo'sh idishlar biror kishi oldiga qo'yilsa, uning qorni to'ydiriladimi? Aslo hech ham. Xuddi shunday taqvoni tushuninglar. Ul zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: taqvo o'zi nima? Taqvo faqat nafsi ammoraning idishini tozalash nomidir. Nafsi ammora doimo insonni yomonliklarga rag'batlantiradi. Inson yomonliklarni qilib hech uyalmaydi. Shuning uchun nafsi ammora idishini tozalash bu taqvodir va solih amal qilish bu taomdir. Idish tozalanishi, ya'ni yomonliklardan saqlanish bu taqvoning boshlanishidir. So'ngra bunda taom tortinglar. Alloh taolo aytib bergan yaxshiliklar bu taomdir. Bunga Alloh taolaning haq huquqlari ham, odamlarning haq huquqlari ham kiradi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: unga tortiladigan taom yaxshiliklardir. U inson a'zolariga kuch-quvvat berib, insonni solih amallar qilishga loyiq qiladi. Inson Alloh taolo unga ato etgan kuch-quvvatlarni Alloh taolaning haq huquqlari va bandalarning haq huquqlari ado etilsin deb mustahkamlasin. Ularni mustahkamlash kerak, toki solih amallar qilib Alloh taolaga yaqinlashish darajalariga erishsin. Bu ikkala narsa amalga oshganda, ya'ni yaxshiliklar bu idishga tortilganda, taqvoning darajalari ham yuksalib, Alloh taolaga yaqinlik ham ato etiladi. Yana bir haqiqiy musulmon uchun eng muhim narsa ibodatdir. Ibodat o'zi nima? U qanaqa mo'jizalarni ko'rsatadi? Ibodat va duo qanday qilinishi kerak? U qanday bo'lishi kerak? Duoning haqiqatiga yetishish uchun qanday yo'llarni tutish kerak? Va bu orqali Alloh taolaga qanday yaqinlasha olamiz? Buning uchun namozning roli qanday? Bu narsalarni bayon qilib, Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: duo bir siqim tuproqni oltinga aylantiradigan davodir. Ya'ni duoda shunday ta'sir bo'lishi kerakki, tuproq oltinga aylansin. U ichki iflosliklarni yuvib tashlaydigan suvdir. U zot alayhissalom shunday deydilar: ruh ham u bilan erib ketadigan duo bo'lishi lozim. Ruh suvga o'xshab oqib, yagona Alloh taolaning ostonasiga tushadi. Ya'ni Alloh taolaning huzurida hozir bo'ladi. U Alloh taolaning huzurida turadi ham, ruku ham qiladi, sajda ham qiladi. Islom o'rgatgan namoz buning asl ko'rinishidir. Ya'ni duo qalbdan chiqqanda gohida tinchsizlanib turadi, gohida ruku qiladi, gohida sajda qiladi. Bu ruhning turli holatlari bo'lib, uning zohiriy holati islom o'rgatgan namozda ifoda etiladi. Alloh taolo uchun har qanday qo'rquvga chidash va buyruqqa bo'ysunish uchun tayyor turish ruhning turishidir. Barcha muhabbat va aloqalardan ayrilib Alloh taolo tomon egilish ruhning egilishidir. Alloh taoladan bo'lak kattaroq aloqa va muhabbat yo'q. Shuning uchun u Alloh taolaniki bo'lib qoladi va ruhning sajdasi shuki, u Alloh taolaning ostonasiga yiqilib, o'zining o'y fikrini butunlay yo'qotib qo'yadi. O'zining nafs vujudini mahv etib qo'yadi.
inson butunlay Alloh taolaniki bo'lib qoladi. Ana shu namoz Alloh taolaga uchrashtiradi. Agar namozning haqiqatini bilish kerak bo'lsa, unda Xudo topla degan namozni o'qish kerak. Odamlar ko'p namozlar o'qib, biroq Alloh taola topilmadi deb aytishadi. Ular ana shu holatni paydo qilishlari kerak. Islomiy shariat bu narsaning bir kichkina tasvirini namoz orqali chizgan, toki jismoniy namoz ruhoniy namozdek faol bo'lsin. Zero Alloh taolo inson vujudining tuzilishini shunday yaratganki, ruhning ta'siri jismga o'tadi va jismning ta'siri ruhga o'tadi. Ruhlaringiz g'amga botganda ko'zlardan yosh oqadi. Ruhda xursandchilik paydo bo'lganda yuzda tabassum zohir bo'ladi. Hattoki gohida inson kula boshlaydi. Xuddi shunday tanaga aziyat yoki dard yetganda ruh ham bu dardga qo'shiladi. Tana qandaydir salqin havodan yayraganda ruh ham unga ishtirok etadi. Demak, jismoniy ibodatlarning maqsad muddaosi ham shuki, ruh va tananing o'zaro aloqalari natijasida ruh yagona Alloh taolo tomon siljisan. U Alloh taolo tomon siljib, ruhoniy qiyom va sajda bilan band bo'lsin. Zero inson o'zining zohiriy qiyom, sajda va rukulari ruhoniy bo'lib ketadigan darajaga yetsin. Ruhning sajdalari va rukulari bo'lib tursin. Insonda zohiriy xursandchilik va g'amginlik yuz beradigan holat paydo bo'lsin. Inson ham yig'laydi, ham kuladi. Alloh taolo bilan aloqada ham xuddi shunday narsa zohir etilishi kerak. Ruh qiyom va sajda bilan band bo'lsin. Zero insonning taraqqiyot uchun mehnatga ehtiyoji bor. Rivojlanish uchun mehnat qilish kerak bo'ladi. Bu ham bir turli mehnatdir. Shu narsa aniqki, ikki qo'shilgan narsadan bir narsani ko'tarsak, uni ko'targanda u bilan bog'liq ikkinchi narsada ham harakat paydo bo'ladi. Biroq faqat jismoniy qiyom, ruku va sajdalardan hech foyda yo'q. Ya'ni ruh ham qiyom, ruku va sajdaga qo'shilishga harakat qilmaguncha, agar namozlarda zohiriy tarzda qiyom, ruku va sajda qilmasak, uning foydasi yo'q. Bu qo'shilish ma'rifatga asoslanadi va ma'rifat esa Alloh taolaning fazl marhamatiga asoslanadi. U zot alayhissalom bu narsani izohlab bir joyda bayon etib shunday deydilar: barcha narsalar Alloh taolaning fazl marhamati bilan muyassar bo'ladi. Shuning uchun fazl marhamatni hosil qilish uchun Alloh taolaning oldiga egilinglar. Undangina so'ranglar. Alloh taolaning fazl marhamati bilan ma'rifat hosil bo'lgandagina haqiqiy namoz ado etiladi. Buning uchun mehnat va muttasil harakat qilish lozim. Mehnat qilingandagina yaratilishning maqsadi ham hosil bo'ladi. Men oldin aytib o'tganimdek, Alloh taolaning va bandalarning huquqlari ado etilgandagina taqvo hamda haqiqiy ibodatlar takomillashadi. Bu narsani bayon qilib, Hazrat Masih Maud alayhissalom marhamat qiladilar. Haqiqiy narsa shuki, eng qiyin va nozik bosqich bandalarning haq-huquqlarikidir. Odamlar namozlarni o'qishadi, masjidlarga ham borishadi, chandalarni ham to'lab turishadi, gohida jonlarini ham qurbon qilishadi. Biroq gohida shunday vaziyat paydo bo'lib qoladiki, odamlarning huquqlarini ado qilish qiyin bo'lib qoladi. U zot alayhissalom shunday deydilar: haqiqiy va nozik masala odamlar huquqlariniki bo'lib, inson har kuni duch keladi.
bu sinov doimo ro'baru bo'lib turadi. Demak, shunday vaziyatda nihoyatda sergak bo'lib qadam bosish kerak. Mening dinim shuki, dushman bilan ham haddan ortiq qattiqlik bo'lmasin. Ba'zi kishilar dushmanga ziyon yetkazish va uni yo'q qilishga qo'ldan kelgancha harakat qilishadi. So'ngra ular shunday o'y fikrda bo'lib, joiz va nojoiz narsalarga ham parvo qilmaydilar. Uni badnom qilish uchun unga yolg'on tuhmatlarni qo'yishadi. Yolg'on gapirib, uni g'ibbat qilishadi va boshqalarni unga qarshi gejgejlaydilar. Endi aytinglar, bu kishi arzimagan dushmanlik sababli qanchalik yomonliklar va nojo'ya ishlarga egalik qildi. So'ngra bu yomonliklar bolalaydi. Ya'ni bitta yomonlikdan keyin ikkinchi yomonlik paydo bo'ladi. Bolalar tug'ilganidek bir yomonlik yana bir yomonlikni tug'ib beradi. Bu yomonliklar bolalaganda oxir oqibat natija nima chiqadi o'zi? U zot alayhissalom shunday deydilar: "Men rostini aytsam, sizlar hech kimni shaxsiy dushman deb tushunmanglar. Gina qudrat odatini umuman tark etinglar. Agar Alloh taolo sizlar bilan birga bo'lsa va sizlar Alloh taolaniki bo'lib qolsangizlar, u dushmanlaringizni ham xizmatchilaringiz safiga qo'shib qo'yadi. Biroq agar sizlar Alloh taolo bilan aloqani uzib qo'ygan bo'lsangizlar, u bilan do'stlik rishtangiz yo'q bo'lsa, unga bo'ysunmaslik odatingiz bo'lsa, unda Alloh taoladan ham kattaroq dushman sizlarga kim bo'la oladi?" Xalqning dushmanligidan inson saqlana oladi. Biroq Alloh taolo dushman bo'lganda, barcha xalq do'st bo'lganda ham hech nima saqla olmaydi. Shuning uchun sizlarning yo'l yo'rig'ingiz payg'ambarlarning yo'l yo'riqlaridek bo'lishi kerak. Alloh taolo shaxsiy dushman va dushmanligingiz bo'lmasligini istaydi. U zot alayhissalom shunday deydilar: "Yaxshilab esda tutinglar, inson birovga shaxsiy dushman bo'lmagandagina saodat va sharafga ega bo'ladi. Biroq Alloh taolo hamda uning payg'ambarining hurmati uchun bo'lsa, bu boshqa gap. Qayerda Alloh taolo va uning payg'ambarining izzat ehtiromiga tegishli narsa bo'lsa, u yerda dushmanlik paydo bo'lib qoladi. Ya'ni qaysi shaxs Alloh va uning payg'ambarini hurmat qilmasa, aksincha ularga dushman bo'lsa, sizlar ham uni o'zingizga dushman deb hisoblanglar." Bu yerda shu narsaga ham oydinlik kiritildiki, shubhasiz uni dushman deb hisoblanglar. Biroq bundan sizlar unga tuhmatlar qo'yib, unga sababsiz aziyatlar yetkazishga rejalar tuzishingiz mumkin degan ma'no chiqmaydi. Aksincha undan uzoqlashib olinglar va uning ishini Alloh taolaga topshirib qo'yinglar. Imkoniyat bo'lsa, uning islohi uchun duo qilinglar. O'z tomoningizdan bir yangi janjalni u bilan boshlamang. Ana shu ishlar nafsni tozalashga tegishli ishlardir. Hazrat Ali radhiyallohu anhu bir marta dushman bilan urushayotgan edilar. U zot radhiyallohu anhu faqat Alloh taolo uchun urushayotgan edilar. Oxir oqibat Hazrat Ali radhiyallohu anhu uni yerga urib, ko'kragiga chiqib oldilar. U kishi birdaniga Hazrat Ali radhiyallohu anhuning yuzlariga tupurib qo'ydi. U zot radhiyallohu anhu darhol u kishining ko'kragidan pastga tushib, uni qo'yib yubordilar. Zero u zot radhiyallohu anhu shunday dedilar: "Hozirgacha men Alloh taolo uchun siz bilan urushayotgandim. Biroq mening yuzimga tupurganingizda mening nafsimning ham bir qismi bunga qo'shildi. Demak, men o'z nafsim uchun sizni qatl etmoqchi emasman." Bu narsadan aniq bilinib turibdiki, u zot radhiyallohu anhu o'z nafsining dushmanini dushman deb hisoblamadilar. Shunday xulq-atvor va odatni o'z ichida paydo qilish kerak. Agar sizlar nafsoniy ochko'zlik va maqsadlar uchun birovga aziyat yetkazsangiz va dushmanligingiz munosabatini kengaytirsangiz, Alloh taolani xafa qiladigan bundan kattaroq narsa yo'q o'zi. Demak, qandaydir shaxsiy xafachilik uchun birovga aziyat yetkazmanglar. Alloh taolo va uning payg'ambari
dushmanini o'zingizga dushman deb hisoblanglar. Undan uzoqlashinglar. U uchun duo qilib, uni isloh qilishga harakat qilinglar. Joiz yo'llar bilan uning hujumlariga javob qaytaringlar. Biroq dushmanning har bir gapini yomon deb tushunib, najoya dushmanlik qilmanglar. Bunisi ham noto'g'ridir. Alloh taolo bizga taqvoning haqiqiy tushuncha va idrokini ato etsin. Alloh taolo o'zi fazl marhamat qilsinki, bizning namoz va ibodatlarimiz Alloh taolaning yaqinligini hosil qiluvchi bo'lsin. Alloh taolo bizni bandalarning haq-huquqlarini ado etuvchi qilsin. Bizning har bir harakatimiz mayli u dunyoviy bo'lsa ham biz Alloh taolaning roziligiga har holda erishishimiz hamda uni ustun tutishimiz kerak degan niyat bilan bo'lsin. Alloh taolo buning uchun bizga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.